barselona rahim sterlinga umid qilmoqda bavariga muxlislik qilayotgan abdulla Aripov. real bilan muzokara boshlayotgan babbe assalomu alaykum futbol olami bilan vaqtingizni tejang eng asosiy xabarlar manchester city barselonaga rahim stellingning narxini aytdi metro sport nashrning xabariga ko'ra manchester city rahim stellingni sotishga tayyor shaharliklar qirq besh million funt sterling miqdorida tovon pul talab qilmoqda shu bilan birga barselonada transferi uchun pul yo'q manchester sity futbolchi almashishga rozi bo'lishi mumkin klublar variantlarni yanvar oyidagi transfer a ko'rib chiqishadi kataloniyaliklar ijara shartnomasi talab qilmoqda barselona moliyaviy taynik tufayli faqat ijaraga o'yinchi olishi mumkin nima deb o'ylaysiz stelling bar qutqarib qola oladimi futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting yuz foizlik bonuslar super keshbeklar sizni kutmoqda kompaniyaga o'tish yo'lagi komentariyada abdulla oripov bavariya muxlisi germaniyaning bavariya federal meri bosh vaziri markus zioder o'zining instagramdagi profiliga yuqoridagi suratni joylashtirdi unda o'zbekiston bosh vaziri abdulla oripov ikkalasi bavariya futbol jamoasini libosini ushlab turgani tasvirlangan markaziy osiyodan bavariyaga xalqaro tashrif o'zbekiston bosh vaziri hamda bavariya jamoasi muxlisi abdulla oripov bilan suhbat bavariya aloqalarni yaxshi yo'lga qo'ygan deb suratni ostiga izoh qoldirdi markus zioder eslatib o'tamiz ayni kunlarda abdulla oripov boshchiligidagi o'zbekiston delegatsiyasi germaniyada bo'lib turibdi bu xabardan so'ng barcha katta amaldorlar bavariyaga muxlis bo'lib ketmasa bo'ldi real yanvar oyida babbe bilan muzokaralarni o'tkazadi real yanvar oyida PSG hujumchisi kilyan babbe bilan muzokara o'tkazadi deb xabar beradi Mundo Deportivo. agar bu vaqtgacha futbolchi parjiklar bilan shartnomasini yangilamagan bo'lsa boshqa klublar bilan muzokara olib borish huquqiga ega bo'ladi babbe qaymoqlalarning asosiy transfer maqsadi bo'lib qolmoqda ikki ming yigirma mavsumda babbe PSG tarkibida 14 to'rtta o'in o'tkazib oltita gol urdi va sakkizta gol uzatib amalga oshirdi futbolchining amaldagi shartnomasi 2022 yil iyun oyi oxirida yakuniga yetadi real madridda babbini kutayotganlar ko'pligiga ishonaman siz eng yaxshisiga loyiqsiz joningiz sog' bo'lsin o'zingizni ehtiyot qiling